assalomu alaykum azizlar amerika ovozi kanalida yana xalqaro hayot dasturi bugungi xabarlar tafsiloti bilan tanishing qo'shma shtatlar ukrainaga qurol yaroq va o'q dori yuborishda davom etmoqda yevropada qo'shinlari sonini oshirmoqchi aqsh va rossiya vakillari bugun bmt xavfsizlik kengashida ukraina masalasida tortishdi tahdid va harbiy eskalatsiya muhitida diplomatiya ish bermaydi shu sabab masalani xavfsizlik kengashiga olib chiqdik agar gap haqiqatan rossiyaning yevropadagi xavfsizlik xavotirlari haqida bo'lsa ularga o'z xavotirlarini muzokara stoli atrofida hal qilish imkonini beramiz dedi aqshning bmtdagi elchisi linda tomas grinfield unga ko'ra nafaqat rossiya bayonotlari balki harakatlariga ham baho berish kerak rossiyaning chegarada yuz ming sonli qo'shin uchun to'plagani hujum boshlash niyatini ko'rsatmoqda deydi u rossiyaning bmtdagi elchisi vasiliy nebenning aytishicha aqsh kiyevda natsistlarni hokimiyat tepasiga keltirib gitler tarafida jang qilgan odamlarni ulug'lab endi ukraina mavzusida vahimani kuchaytirmoqda unga ko'ra vashington moskvani ukrainaga qarshi urushga tayyorgarlikda yolg'ondan ayblab vaziyatni taranglashtirmoqda rossiya <com> tashqi ishlar vaziri sergey lavrovning aytishicha rossiya aqsh bilan o'zaro hurmatga asoslangan foreign aloqaga foreign ega bo'lishni istaydi biroq NATO ning sharq tomon kengayishi uning mamlakati xavotiriga sabab harakat ukraina mavzusi boshqa masalalarda odatda qutblashgan amerikalik qonunchilarni jipslashtirmoqda <death> Amerika, for amerika hamisha erkinlikni himoya qiladi xalqning erkin irodasini hurmat qilish kerakligiga ishonadigan mamlakatmiz suverenitet ukraina xalqining qadr qimmati muhimdir ularning hududiy daxlsizligi hozir xavf ostida va ozod dunyo ularga yordam berishi kerak deydi respublikachi senator rob portman ukrainaga britaniya ham qurol uzatmoqda biz sovet ittifoqi rossiya imperiyasi yoki rossiya federatsiyasiga a'zo bo'lishni istamaymiz biz erkin bo'lishni xohlaymiz va mustaqilligimiz uchun kurashyapmiz agar rossiya ukrainaga hujum qilsa ukraina bilan cheklanib qolmaydi shu sabab bizga o'zimizni himoya qilishda yordam berish yevropa va butun demokratik olam manfaatidadir xalqaro huquq ustuvorligi hali ham ishlayotganini ko'rsatish ham muhim deydi ukrainaning aqshdagi elchisi oksana markarova natoga a'zo mamlakatlar ukrainaga harbiy uskuna va anjomlar yuborarkan alyans bosh kotibi ukraina hujumga uchrasa ham bu mamlakatga qo'shin yubormasligini bildirdi bu o'rtada kiyevdagi hukumat zaxiradagi askarlari sonini 130 mingga yetkazmoqchi Mariana Zhaglo ismli 52 yashar kiyevlik ayol zaxirachi bo'lib uch farzandning onasi marketing sohasi mutaxassisi vatanini himoya qilishga tayyor

aqsh va yevropa mamlakatlari rossiya ukrainaga hujum qilsa unga yirik sanksiyalar qo'yishi haqida ogohlantirmoqda xususan aqsh senatida shunday jazo choralarini o'z ichiga olgan qonun loyihasi ko'rilmoqda undagi ayrim choralar rossiyaning shu kunga qadar amalga oshirgani aytilayotgan ishlari uchun qo'llanilishi mumkin jumladan ukrainaga qarshi kiber hujumlar kiyevdagi hukumatni ichkaridan yemirish harakatlari ayrim maxfiy amaliyotlar tilga olinyapti bu sanksiyalar rossiya ukrainaga qo'shin kiritmasada joriy etiladi hujjat mualliflari rossiya banklari va suveren qarzini nishonga olmoqchi ukrainaga qo'shimcha harbiy yordam berishni ko'zlaydi britaniya bosh vaziri boris Johnson shu hafta rossiya prezidenti vladimir putin bilan gaplashmoqchi unga ukrainadan chekinishni aytaman deydi u xabarlarga ko'ra britaniya jiddiy sanksiyalar hozirlamoqda jumladan rus oligarxlarining londondagi mulklari olib qo'yilishi mumkin kreml britaniyaning putinga aloqador rus kompaniyalari va tadbirkorlariga qarshi sanksiyalar ehtimolini qoralab bunday choralar britan kompaniyalariga ham zarar bo'lishini bildirdi rossiya tegishli choralar ko'radi dedi putinning matbuot kotibi dmitriy peskov rossiya aqsh va natodan qo'shinlari va qurollarini sharqiy yevropadan chiqarishni va rossiyaga chegaradosh davlatlar jumladan ukraina va gruziyani kelajakda alyansga qabul qilmaslikni talab qilib kafolatlar so'ragan aqsh ham nato ham rossiyaga yozma javoblarini bergan alyans ochiq eshiklar siyosatiga ishora qilib har bir mamlakat unga qo'shilishni mustaqil ravishda o'zi hal qilishini rossiyaning bu masalada veto huquqi yo'qligini bildirdi rossiya natoga talablarni bajarishga yana bir imkoniyat bermoqchi мы направляем буквально сегодня bugun tashqi ishlar vazirligi orqali nato va yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotiga rasman murojaat yo'llab o'z xavfsizligini boshqa mamlakatlar xavfsizligi hisobiga kuchaytirmaslik haqidagi majburiyatlarni qanday amalga oshirishmoqchi ekanini tushuntirib berishni so'radik agar majburiyatlarni bajarish niyati bo'lmasa negaligini izohlab berishlari kerak keyingi takliflarimizni ularning mana shu savolga javobiga qarab tayyorlaymiz va prezident vladimir putinga uzatamiz deydi rossiya tashqi ishlar vaziri sergey lavrov unga ko'ra rossiyaga og'zaki va'dalar emas rossiyaning qonuniy manfaatlarini to'liq hisobga olgan va butun yevropa qit'asi xavfsizligini ta'minlaydigan yozma huquqiy xavfsizlik kafolatlari kerak bugun kanada mudofaa vazirasi anita anand kiyevda bo'ldi kanada o'z elchixonasining ayrim xodimlari va oila a'zolarini ukrainadan chiqarishga qaror qilgan shu bilan bir paytda ukrainaga harbiy uskuna yuborishni unga razvedka ma'lumotlarini to'plashda va kiber hujumlarni qaytarishda yordam berishini ma'lum qildi kanada shuningdek ukrain harbiylarini tayyorgarlikdan o'tkazishga qaratilgan missiyani ikki baravar oshirishga va yana uch yilga cho'zishga qaror qildi rossiya esa bu o'rtada norvegiya dengizida ham harbiy mashqlar o'tkazdi shimoliy flot tarkibidagi kreyser va fregata hamda harbiy vertolyot dushman suvosti kemasini topishni mashq qildi shimoliy koreya yil boshidan beri 11 birinchi bor raketa uchirdi bu gal so'nggi bor 2017 ming o'n yettinchi yilda sinalgan o'rta masofali xvason o'n ikki balistik raketasi uchirildi pxenyan sinovga doir ikkita foto surat chop etish bilan cheklandi unga ko'ra raketa boshqa mamlakatlar ustidan uchmasligi üç uchun tik burchak ostida uchirilgan o'ttiz daqiqalik parvoz paytida raketa ikki ming kilometr balandlikka ko'tarilib taxminan sakkiz yuz kilometrlik masofani bosib o'tgani aytiladi yaponiya hukumati sinovni qoraladi bunday ballistik parvozlar bmt xavfsizlik kengashi rezolyutsiyalariga ziddir pekindagi elchixonamiz orqali keskin noroziligimizni shimoliy koreyaga yetkazdik deydi vazirlar mahkamasining bosh kotibi Hirokazu matsuno janubiy koreya milliy xavfsizlik kengashida esa favqulodda majlis o'tkazildi seul pxenyanni muloqotga qaytishga chaqirdi so'nggi parvoz to'rt yilda eng kattasi bo'lsada deydi londonlik siyosatshunos ramon pacheko pardo uni provokatsiya deb ko'rish kerak emas agar shimoliy koreya dunyo e'tiborini o'ziga tortmoqchi bo'lganida edi qit'alararo balistik raketa yoki yadro qurolini sinagan bo'lardi bunga qo'l urishgani yo'q so'nggi parvozni faqat mintaqadagi mamlakatlar izohlayapti deydi u aqsh rasmiylariga ko'ra shimoliy koreya raketa parvozlari odatda vashingtondan imtiyozlar undirish uchun amalga oshiriladi birlashgan arab amirliklari isroil prezidenti isaak hersok ilk tashrifi paytida yamandagi hususiy siyonchilar yarim tunda otgan balistik raketani urib tushirganini ma'lum qildi raketa abu dabini nishonga olganmi dubaynimi ma'lum emas qo'shma shtatlar o'z ittifoqchisiga qilingan hujumni qoraladi husiylar vakili yahyo sariya abu dabiga zulfiqor raketalari otilganini dubayga esa dronlar bilan hujum qilinganini aytib bo'lajak hujumlar haqida ogohlantirdi u aholi va kompaniyalarga muhim davlat idoralari va inshootlardan uzoqroq turishni tavsiya qildi husiylarning hujum ushbu hujumiga javob tariqasida saudiya arabistoni yetakchiligidagi harbiy koalitsiya yamanda raketalarni uchiruvchi moslamalarni havodan vayron qilganini ma'lum qildi mintaqadagi vaziyatga qaramay isroil prezidenti amirlikka safarini qoldirmadi va boshqa arab davlatlarini ham uning mamlakati bilan aloqalarni yaxshilashga chaqirdi aqsh sobiq prezidenti donald tramp siyosati tufayli ikki ming yilda birlashgan arab amirliklari bahrayn sudan va marokash isroil bilan diplomatik aloqa o'rnatgan hersokning dubaydagi savdo yarmarkasida aytishicha ikki mamlakat shu kungacha 1 milliard dollarga savdo qildi 120 dan ortiq bitimlar imzolandi aloqa o'rnatilganidan buyon 250 ming isroillik amirlikka sayohat qildi janubiy afrika sobiq prezidenti jakob zuma 2 milliard dollarlik qurol yaroq savdosiga doir kelishuvdan manfaat ko'rganlikda gumon qilinar ekan sudga chaqirtirildi uning advokatlari hozirgi davlat prokurorini noxolis deya suddan yangisini tayinlashni so'ramoqda 79 to'qqiz yashar zuma xususan pora olganlikda tovlamachilikda jami 16 tadan ortiq jinoyatlarda ayblanmoqda bungacha sudlanib 15 oyga qamalgan zuma sentyabr oyida sog'lig'ining yomonlashgani tufayli qamoqxonadan chiqarildi braziliyada jalalarning tinmay yog'ishi natijasida yer ko'chib san pauluda bir necha uy vayron bo'ldi suv bosdi yuzlab odam boshpanasiz qoldi jami bir metrdan oshiq yomg'ir yog'gani ma'lum mahalliy hukumat kamida o'n sakkiz kishi jumladan yetti nafar bolaning nobud bo'lganini bildirdi aksariyati yer ko'chishidan ikki odam mashinani suv bosishidan o'lgan mamlakat bo'ylab o'n bitta shaharda besh yuzga yaqin xonadon uyidan ayrildi dekabrdagi toshqin paytida braziliyada yigirma to'rt kishi o'lgan aqshning mayami shahrida yostiq janglari bo'lib o'tdi unda yigirma to'rt kishi ishtirok etdi sakkizta ayol va o'n olti nafar erkak g'olib besh ming dollar mukofot puliga sazovor bo'ldi ishtirokchilarning bokschi yoki mma jangchisi ekani ma'lum musobaqa pullik kanalda bevosita efirga uzatilgan aqshda bunday shou uchinchi bor o'tkazilmoqda uch bosqichdan iborat bellashuvda ayollar orasida braziliya vakili erkaklar orasida esa amerikalik sport birinchi o'rinni egalladi turnir tashkilotchilariga ko'ra bunday musobaqalar zo'ravonlikdan xoli shu bilan xalqaro hayot dasturining bugungi soniga yakun yasaymiz biz bilan bo'lganingiz uchun rahmat kelasi safar ko'rishguncha omon <midis> bo'ling